bismillahi rohmanir rohim beshinchi dars mujarrad va mazid avvalgi darsdan bizga ma'lum bo'ldiki asi harflar 3 ta bo'lgan kalima bor ekan uni feayn lom vazni bilan tarozusi bilan o'lchar ekanmiz olimlar ishlab chiqqan asi harfi 4 ta bo'lgan kalima bor ekan unga feayn ikkita lom bilan uni bilib olar ekanmiz va asi harf 5 ta bo'lgan kalima bor ekan uni feayn va 3 ta nom bilan bilib olar ekanmiz bugungi mavzuyimiz mujarrad va mazid degan Mujarrad degani bilib olamiz qo'shimchasiz degani mazid degani qo'shimchali degani qo'shilgan degani 3 harflik kalima 2 qismdir ya'ni asli harfi 3 ta bo'lgan kalima 2 qismdir deyaptilar birinchisi sulosi mujarrad Sulosi mujarrad degani asli 3 ta harfga qo'shilmagan harf degani ya'ni harfi zoida yo'q yakka kalimadir masalan mana o'zbek tilida ham non 3 ta harf bo'ldi bunga hech qanday harf chetdan qo'shilmagan arab tilida mana karuma k r m. asi harfiga mana hech qanday harf qo'shilmagan va uchta harf demak buni sulosiy mujarrad deymiz ikkinchi qismi sulosiy mazid ya'ni harfi zoida bor kalimadir ya'ni asli uchta harfli sulosiy mujarradga bitta harf qo'shib qo'ysak yoki boshqa ikkitami uchtami chetdan harfni qo'shsak shunda nima bo'ladi sulosiy mazidga aylanadi ho'p mana akaroma bu yerda nima harf qo'shildi hamza qo'shildi mana demak uch harfli kalima ikki qism deyaptilar sulosiy mujarrad degani harfi zoyda yo'q yakka kalimadir ya'ni chetdan harf qo'shilmagandir sulosiy mujarrad sulosiy mazid bo'lsa ana shu sulosiy mujarradga chetdan bir harf qo'shilgan buni sulosiy mazid deymiz sulosiy nega sulosiy deyiladi deyilsa asi harfi uchta bo'lgan nega mazid deyiladi deyilsa asi harfi uchta bo'lganga harf qo'shilgan shuning uchun mazid deyiladi bu yerda nega sulosiy mujarrad deyiladi deilsa, asiy harfi 3 ta bo'lgan nega mujarrad deyiladi deilsa, asi harfiga chetdan qo'shilmagan deyiladi javob beriladi sulosiy mujarrad shunday kalimadirki mana aytyaptilarki sulosiy mujarrad shunday kalimadirki uning 3 asliy harfining ustiga biror harf orttirilmagan bo'ladi doraba fa'li vaznida mana uning mana 3 ta asliy harf mana doraba asli yaralganda 3 ta harf bo'lib yaralgan mana shu uchta harf bo'lib yaralganmi uning ustiga biror harf orttirilmagan bo'ladi mana sulosiy mujarradda doraba vaznida sulosiy mazid shunday kalimadirki uning uch asliy harfining ustiga biror harf orttirilgan bo'ladi masalan akroma afala vaznida yoki mana bu dorobani o'zini misol keltirsak abd roba bo'ladi qanday vaznda bo'ladi af vaznida bo'ladi tushunarlia sulosiy mazid shunday kalimadirki uning uch asi harfining ustiga biror harf ortilgan bo'ladi mana bu yerda sulosiy mujarrad deyildi chunki nega uch asi harfning ustiga biror harf chetdan qo'shilmadi nega buni sulosiy mazid deyildi mana bu abdurobai chunki uch asi harfga chetdan harf qo'shildi tushunarlia to'rt harfli kalima ham xuddi shunday sulosiyga o'xshab to'rt harfli kalima ham sulosiyga o'xshash ikki qismdir ruboi mujarrad mana dahroja roja harflar to'rtta chetdan harf qo'shilmagan ikkinchisi ruboi mazid tadahroja mana t ta qo'shildi nega ruboi mujarrad deyildi deyilsa asl bular bu kalima yaralganda to'rtta harf bo'lib yaralgan shuning uchun ruboiy deyildi nega mujarrad deyildi deyilsa chetdan harf qo'shilmagan nega ruboiy mazid deyildi deyilsa asli yaralganda to'rtta harf bo'lib yaralgan chetdan harf qo'shilgani uchun mazid deyildi ruboyi mujarrat mana o'zlari sharhlayaptilar ruboyi mujarrat shunday kalimadirki uning asli to'rt harfining ustiga biror harf orttirilmagan bo'ladi ya'ni asl yaralganda to'rtta boli boli bo'lib yaralganmi to'rtta harf bo'lib yaralganmi bo'ldi chetdan harf qo'shilmadimi ruboyi mujarrat deymiz dahroja fa'lala vaznida ho'p ruboiy mazid shunday kalimadirki uning asli to'rt harfining ustiga biror harf orttirilgan bo'ladi bu xuddi shunday asl yaralganda to'rtta bo'lib yaralgan ruboiy mujarrad bo'ladi ana endi ana shu to'rtta yaralganga to'rtta harfliga chetdan bitta harf qo'shsak bu ruboiy mazidga aylanadi tadahroja tafa nega ruboiy mazid deyildi deyilsa asl yaralganda to'rtta harf bo'lib yaralgan t x r j nega mazid deyildi deyilsa chetdan harf qo'shilgan shuning uchun mazid nima edi qo'shimchalik edi Mujarrad qo'shimchasiz edi 5 harfli kalima ham ikki qismdir ha? Xumosi mujarrad, xumosi mazid xuddi bir xil Sulosi bilan ruboiy bilan bir xil faqat harflari ko'p buni bittaga ko'paygan sulosiydan ikkitaga ko'paygan ruboidan bittaga ko'paygan ho'p humosiy mujarrad shunday kalimadirki uning asliy besh harfining ustiga biror harf orttirilmaydi ya'ni humosiy mujarrad deyaptilar asli yaralganda beshta harf bo'lib yaralgan chetdan harf qo'shilmagan shuni humosiy mujarrad deymiz jahmarishun mana qari kampir falalilun vaznida humosiy mazid shunday kalimadirki uning besh asli harfining ustiga biror harf ortiradi mana ndali falalilun vaznida qaysar tuya degan bu yerda nima qo'shildi x n d l s o'ziniki y qo'shildi ho'p humosiy mana handalisun bo'lib kelgan deyaptilar ya'ni humosiyning mujarratida handalisun bo'lib keladi mazidida esa yo qo'shiladi ho'p mana mashqni yechamiz quyidagi fe'llardan mujarratlarni va mazidlarni ajrating debdilar ho'p bu yerda Xo'p, ana endi bu yerda mujarradni va mazidni bilib olishimiz kerak Xo'p. faqat bir narsani eslatib qo'yay mana bu eslatmani qaraylik to'rt harflik so'zni barcha harflari asli ekanini aniqlamasdan turib ruboiy deb bo'lmaydi masalan axroja va dahroja so'zlari fa'lala vaznidagi ruboiy kalimalarga o'xshab ko'rinadi lekin axrojaning birinchi harfi zoidaligini aniqlagach buning vazni afali ekanini o'zagi uch harflik xoraja bo'lgani uchun va unga qo'shimcha harf qo'shilgani sababli sulosiy mazid deb atalishi kerakligini bilib olamiz deyaptilar ho'p bu yerda aytyaptilarki mana masalan ahroja keldi ruboiy mujarrat nima edi asli harfiga o'zi ruboiy degani to'rtta harfli kalima degani to'g'rimi masalan mana bir ikki uch to'rt qaradik to'rt harfli kalima keldi ham fa'lala vaznida kelyapti mana falala vaznida kelyapti aytyaptilarki Ay, bir kalima keldi qaradingiz to'rtta harfi bor darrov ruboyi mujarrad deb yubormang deyaptilar buni aslini biling asli nechta harf bo'lgan asli uchta harf bo'lgan mana x bo'lgan ha demak bu sulosiy mujarradga bitta harf qo'shilgan va qo'shimchali uchlik sulosiy mazidga aylangan deysiz deyaptilar darrov hukm qiliormang deyaptilar bitta kalima keldi to'rtta harfi bormi ruboiy deb debn beshta harfi bormi Xumosi deb yubormang deyaptilar uning avval aslini biling asli nechta asli 3 ta bo'lsa demak bu to'rttaligi chetdan qo'shilgan u sulosiy mazid bo'ladi deyaptilar mana taallama taallama bitta ikkita uchta to'rtta harf nima ruboiy mujarrad deymizmi buni yo'q albatta buning aslini bilamiz asli mana bitta ikkita uchta bu ruboiy mujarrad. yo'q sulosiy mujarrat uchta harf va chetdan harf qo'shilmagan mana bu yerda 3 ta harfga chetdan harf qo'shildimi nima bo'ladi qo'shimchali uchlik bo'ladi arab tilida buni sulosiy mazid deyiladi taallama ta'lim oldi degani alima degani bildi degani kasaba mana ikkitasaba bitta ikkita uchta to'rtta beshta beshta harfi bor ekan demak bu humosiy mujarrat deymizmi yo'q buning aslini bilamiz asli uchta mana kasabda ishtirok etadi mana uchta harf bu ksbga chetdan harf qo'shildimi nima deymiz sulosiy mazid deymiz avval aslini bilib olamiz bitta kalima keldi uning harflarini sanab darrov ruboi xumosi deb yubormang deyaptilar uning aslini biling asli 3 ta bo'lib keyin qo'shilgan bo'lsa keyin uni sulosiy mazid deysiz. asli 4 ta bo'lib keyin qo'shilgan bo'lsa uni ruboi mazid deysiz, deb pastda mana eslatib qo'ydilar allama mana chetdan harf qo'shilmadi lekin bitta harfi ikkilantirildi buni ham zoyda harf deyiladi o'zi alima bo'lgan bitta l bo'lgan bu yerda ikkita lga aylandi to'g'rimi demak bu sulosiy mazid Sabaqa aslida sabaqa 3 ta harfli bo'lgan mana shu 3 ta harfliga bitta harf qo'shildimi alif demak bu sulosiy mazid bo'ladi agar qo'shilmasa mana bu sulosiy mujarrad bo'ldi nega chetdan harf qo'shilmadi asli ta harfiga shuning uchun biz sulosiy mujarrad dedik buni sulosiy mazid dedik nega asli harfiga bitta harf qo'shildi sulosiy mazidga aylandi zahaba mana asl yaralganda ta harf bo'lib yaralgan 1 2 3. shuning uchun 3 ta harfli bo'lgani uchun sulosiy deyildi va chetdan harf qo'shilmagani uchun mujarrad deyildi qo'shim qo'shimchasiz uchlik deyildi ana endi azhaba bu yerda asli ta harfga 1 ta harf qo'shildi mana chetdan demak sulosiy mazid deildi. nega sulosiy mazid deildi? sulosiy deyilishligi asli 3 ta harf bo'lib yaralgan mazid deyishligi esa chetdan harf qo'shilgan shuning uchun buni sulosiy mazid deildi. istafhama bir ikki uch to'rt besh oltita bo'lib ketibdi mana harfi nima deymiz buni 5 tadan ham ko'payib ketdi-ku. buning asliga qaraymiz asli, asli fahima bo'lgan uchtali bo'lgan sulosiy mujarrad bo'lgan mana bu ana yani endi bunga harf qo'shildimi nima deymiz sulosiy mazid deymiz jahila mana tajahala mana jahilaga t e bilan alif qo'shildi jahila aslida sulosiy mujarrad mana bunga qo'shildimi sulosiy mujarradga chetdan harf qo'shildimi sulosiy mazidga aylandi inkasaro mana aslida kasaro bo'lgan uchta bo'lgan chetdan hamza bilan n qo'shildi nima deymiz buni sulosiy mazid deymiz bir ikki uch to'rt besh nima deymiz buni xumosiy deymizmi yo'q buni asli za za bo'lgan bitta ikkita uchta to'rtta ruboiy mujarrat bo'lgan chetdan t qo'shildi ruboi mazidga aylandi mana aslini ham berib qo'yibdilar hoshuna ixshashaa mana ixshovshana aslida hoshuna bo'lgan h sh n o'ziniki chetdan qo'shilgan nima bo'ladi bu bilan Vav bo'ladi keyin mana bu sh bo'ladi demak bu sulosiy mazid bo'ldi Hadiba. mana ihdaudaba. dau daba aslida h bo'lgan chetdan qo'shildi harf sulosiy mujarradga chetdan qo'shildimi sulosiy mazid bo'ladi isfarro aslida sifri bo'lgan chetdan bu bilan r ikkilantirildi bu sulosiy mazid bo'ladi keyingisi quyidagi fe'llardan 7 mashq quyidagi fe'llardan sulosiy mujarradning ustiga bir raqami sulosiy mazidning ustiga 2 raqam ruboiy mazidlarning ustiga 3 raqamini qo'ying hamda vazillarini yozing debdilar biz o'zimiz mustaqil qilamiz raqamlarni xohlasanglar qo'yib olasizlar Xo'p, istamaa Xo'p, nima deyaptilar bu yerda sulosiy mujarradlarning ustiga 1 raqam sulosiy mazidlarning ustiga 2 raqam ruboiy mazidlarning ustiga 3 raqamini qo'ying Xo'p, istamaa mana istamaa aslida nima bo'lgan mana samia bo'lgan mana berib qo'yibdilar demak asli yaralganda ta harf bo'lib yaralgan mana bu sulosiy mujarradga misol bo'lsa demak sulosiy mujarradga chetdan harf qo'shildi sulosiy mazidga aylandi tajahala aslida jahila bo'lgan mana demak sulosiy mujarradga chetdan harf qo'shdilar sulosiy mazid bo'ldi Takabbara aslida kaburo bo'lgan kabara o'ziniki asl yaralganda uchta harf bo'lib yaralgan ana shu asl yaralganda uchta harf bo'lib yaralganga chetdan harf qo'shildi sulosiy mazidga aylandi jahila sulosiy mujarrad taqoqoro bu yerda qoqoro bo'lgan ruboi mujarradga chetdan t qo'shildi ruboiy mazidga aylandi samia sulosiy mujarrad takallama asada k l m o'ziniki uchta harf o'ziniki uchta harfga chetdan harf qo'shildi ulosi mazidga aylandi ihron jami asada bu h r n j m to'rtta harf o'ziniki to'rtta harf o'ziniki bo'lgandan keyin mana bu n bilan hamza chetdan qo'shildi nimaga aylandi o'zi to'rtta harflik asl to'rtta harflik kalimaning nomi nima edi ruboiy mujarrad edi ruboiy mujarradga mana bu qo'shildi ruboiy mazidga aylandi. asada aylandiaynzo m bo'lgan bu yerda zo ikkilandi ikkita zoga aylandi demak bu sulosiy mazid bo'ladi kataba asda kataba bo'lgan alif qo'shildi sulosiy mazidga aylandi mana aslida kataba bo'lgan bu sulosiy mujarrad. i qan, sasa aslda q qa, qof ayn ss o'ziniki bu ruboiy mujarrad bo'ladi endi nun bilan hamza qo'shilgandan keyin nima bo'ladi ruboiy mazidga aylandi Ibyaddo iasda bd bo'lgan demak hamza bilan dot ikkilandi nimaga aylandi sulosiy mazidga aylandi aslida t l q bo'lgan demak asi harfi uchta bo'lganga chetdan harf qo'shildi nun bilan hamza shunda bu silosiy mazidga aylandidemak falala bu nima edi nimani vazni edi ruboiniki ruboi mujarratniki b ayn s r o'ziniki chetdan harf qo'shildi ruboiy mazidga aylandi tasalisala salisala bo'lgan o'zi aslida bir ikki uch to'rtta harf asli yaralganda to'rtta bo'lib yaralgan ruboiy mujarrat bo'lgan ya'ni chetdan harf zoydasi yo'q qo'shilgan harf yo'q bo'lgan endi chetdan t qo'shildimi ma, ruboiy mazidga aylandi kamula kamula mana asi harfi uchta hech qanday harf chetdan qo'shilmagan bu nima bo'ladi slosi mujarrad bo'ladi har bitta darsni kamida bir 10 marta 15 besh marta eshitib chiqishimiz kerak shunda har bir eshitganimizda 10%, 10%, 10% tushunishimiz ortib boradi inshaalloh taolo bugungi darsim shundan iborat Vallohu alamu bis bi